Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan platsebo nima haqidaligi haqida gaplashamiz. Ya'ni platsebo degani bu nima degani. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lish tugmachasi bor. Yonidan qo'ng'iroqcha bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan birinchilar ogoh bo'lib turasiz. Mavzu ma'qul kelgan bo'lsa, o'zingiz uchun qandaydir foydali biror narsa topgan bo'lsangiz, shu videodan albatta foydalanasiz. Demak, boshladik. Platsebo degan nima degani? Platsebo degan so'zning o'zining tarixi o qadimgi davrlarga borib taqaladi. Qadimgi davrda shu o'rta asrlarda hozir ham shunaqalar paydo bo'lyapti menimcha eshitishimcha. Birinchi odam vafot etsa, o'shani yaqinlari emas, qandaydir to'lov evaziga boshqa yig'lab beruvchi odamlar bor. Mana shunda yig'lab beruvchi odamlarni yig'isini ichida platsebo domino degan so'z bo'lgan, mana shundan kelib chiqqan. Ya'ni bu platsebo degani davolashda qo'llaniladigan bitta usul bo'lib turib, bu tashxislashda ham davolashda ham qo'llaniladi bitta usul bo'lib turib, bunda ko'rinishi jihatidan bir xil bo'lgan dori vositasi yoki birinchi amaliyot qilinadi, lekin amalda uning ichida ta'sir qiluvchi vositasi bo'lmaydi. Xuddi hozirgidek, u odamning yig'lagani bilan bu oilaga hech qanaqa aloqasi yo'q. Bular uchun begona shunchaki pul evaziga yig'lab beryapti. Platsebo ham shunaqa. Ya'ni qaysi turda dorini platsebo effektini ko'rmoqchi bo'lsak yoki tekshiruvlarda qo'llaniladi ko'pincha bu narsa ikkita dorini bir-biriga solishtirish uchun. Bunaqa holatda bittasida ichida ta'sir qiluvchi moddasi bor bo'lgan dori vositasi beriladi bir guruh bemorlarga. Bir guruh bemorlarga xuddi shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan, shunaqa ta'mga, shunaqa hidga ega bo'lgan dori vositasi beriladi, lekin ichida buni ta'sir qiluvchi moddasi bo'lmaydi. Ya'ni misol uchun azitromitsin dorisini oladigan bo'lsak, xuddi azitromitsinni tekshiruvda azitromitsin dorisini ro'yxatdan o'tkazish uchun tekshiruv bo'ladigan paytda bitta guruh bemorlarga azitromitsin tutuvchi tabletka beriladi. Ya'ni ma'lumki, o'sha bitta tabletka bo'ladimi, kapsula bo'ladimi, bu hammasi asosiy ta'sir qiluvchi moddadan iborat emas. Buning ichida ma'lum bir qismi bo'ladi, qolgan qismi unga ta'm beruvchi, hid beruvchi, shakl beruvchi bunday narsalardan iborat bo'ladi. Va o'sha azitromitsin tutuvchi tabletka bitta guruhga beriladi, ikkinchi guruhga esa xuddi shunday ko'rinishga ega bo'lgan, ta'mga ega bo'lgan dori beriladi. Mana senga azitromitsin beryapman deganday qilib beriladi. Va natija solishtiriladi. Platseboni mana shunaqa eng ko'p ishlatiladigan joyi bu dori vositalarini tekshiruv usullarini yoki davolash usullarini samarasini aniqlash uchun foydalaniladi. Endi davolashda ham qo'llaniladigan joylari bor, lekin asosan tekshiruvda qo'llaniladi. Endi bu nima uchun? Buni ta'siri qanaqa? Shunaqa platsebo dorilar borki, kishilarga ta'sir qiladi, haqiqatdan og'riqni qoldiradi ularda, haqiqatdan davolaydi. Bu nimaga asoslangan? Bu insonni o'zini o'zi ishontirishiga asoslangan. Shifokor kelsa dorini yozib berasiz, o'zi amalda ichida hech qanaqa ta'sir qiluvchi vosita bo'lmaydi. Dorini yozib berasiz, shundan tuzalib qolishni miyasiga quyib olgani uchun o'sha bemor tuzalib qoladi. Lekin tekshiruvlarda aniqlanganki, bu davolanish bu davo hisoblanmaydi. Ya'ni asosiy bo'lgan o'zgarishlar, masalan, infeksiyalanish bo'ladigan bo'lsa yoki biror bir somatik kasallik bo'ladigan bo'lsa, buni platsebo effekt bilan davolab bo'lmaydi. Buni hech qanaqa ta'siri yo'q. Faqatgina bu qandaydir ruhiyatni buzilishi bilan bog'liq bo'ladigan kasalliklar va ayrim og'riq qoldiruvchilar o'rnida qo'llanilganda foydasi tegishi mumkin. Bunda ham o'sha odam davolanishiga ishongandan keyin, bemor odam davolanishiga ishongandan keyin unda endorfinlar ishlab chiqarishni boshlaydi, endorfinlarni hisobiga og'rib qoladi. Lekin unutmaslik kerak, bitta platsebo dorimiz, ya'ni o'sha pustishka deyiladi, ichida bo'sh bo'ladi u dorilar, bitta platsebo dorimiz oddiy MPVSni, ya'ni nosteroidallanishga qarshi vositani qoldiradigan og'riqni 3dan 1igacha ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni haqiqiy og'riq bo'ladigan bo'lsa, bu odamda bu platsebo dori bilan og'riq qoldirib bo'lmaydi. Maqsad, hozir aytdim, dori vositasini samarasini aniqlash. Bitta guruhga platsebo berildi, bitta guruhga dori vositasi berildi. Agar
o'sha dori vositasi berilgan guruhdagi dorini samarasi platsebo guruhdan keskin farq qiladigan bo'lsa, bunda shu dori vositasi samarali deb baholanadi. Bir-biridan unchalik farq qilmaydigan bo'lsa, bu dori vositasi ham o'zi ta'sir qiluvchi moddasi ta'sir qilmagan, shunchaki platsebo effekti sababli, platsebo samarasi sababli yaxshi o'tib qolgan bo'lishi mumkin. Bu dorini ta'sir qilyapti deb baholash uchun keskin farq qilish kerak. Ya'ni bu dori vositasi platsebo samaradan ko'ra ancha yaxshi bo'lishi kerak. Shu maqsadda qo'llaniladi. Davolash uchun qaysi maqsadda qo'llaniladi? Davolash uchun ko'pincha narkologiyada qo'llaniladi. Alkogolizmda, ya'ni shu ichimchilarga beriladigan dori vositalari, qilinadigan ko'rlar, turli operatsiyalar, bular hammasi platsebo effektiga ega, ya'ni avvaldan bu odamni qo'rqitilib, shu dori vositasini bersang, ichsang, ertaga o'lasan. Beriladi, ichiladi, endi ichadigan bo'lsang, aroq ichadigan bo'lsang, ertaga o'lasan deyiladi. Bunda qo'rqitiladi, turli misollar aytiladi. Shundan o'lgan, ya'ni buni effektini oshirish kerak-da, u odamni ishontirish kerak. Va platseboni yana bir ta'sir qilish mexanizmi, mana kishini o'zini ishontirishga asoslangan deyilyapti. Bu vrachni qanchalik obro'liligiga ham bog'liq, klinikani qanchalik obro'liligiga ham bog'liq. Oddiy misol, yaqinda hammalaring bilasizlar, o'sha Guanju o'simliklardan qilingan ta'sir qilmaydigan oddiy dori vositalari. Daje haligi tekshiruvda aniqlangan o'simliklardan ham qilinmagan. Biz o'zimiz aptekada sotiladigan oddiy vitaminlar, og'riq qoluvchi naqd dori vositalari bilan davolagan, lekin reklama shunchalik bo'lganki, borgan odam ishonmagan. Ko'pgina tabiblarda ham shunaqa bo'ladi, shunaqa voqea bo'ladi, hodisa bo'ladi. Ya'ni borgan odam shunchaki ishontiradi. Shuning uchun 1 kun, 2 kun, 3 kun u odam yaxshi bo'lib qolgan deb bo'ladi, lekin amalda kasalligi hech qanaqa davolanmagan bo'ladi. Ko'pgina tabiblarni kuzatsak ham rak kasalliklarini davolab boraman deydi. Haligi oyog'i kaltalikni o'stirib yordim deydi. Buni hech qanaqa bu usulda uni davolab yo'qotib bo'lmaydi. Rak kasalligini ham boshqasini ham bu usulda davolab yo'qotib bo'lmaydi, shunchaki u odamni shunga ishontiradi. Va hozir aytgandek, asosiy kasallik yo'qolmaydi. Shunchaki bu odam shu kasallikdan qutuldim deb o'ylab, ma'lum vaqtgacha, ya'ni shu kasalligini bilgungacha, o'zini ishontirishga bo'lgan haligi ishonch davri tugagungacha yaxshi bo'lib qolgandek his qiladi o'zini. Lekin amalda yaxshi bo'lmagan bo'ladi. Shuning uchun ham chet ellarda platsebo effektli dorilarni, agar kasallikda isbotlangan davosi bo'ladigan bo'lsa, bunaqa platsebo effektli dorilarni berish taqiqlanadi. Ya'ni bu kasalni aldash hisoblanadi va tibbiyot etikasiga to'g'ri kelmaydigan holat hisoblanadi. Kasallikni ko'rdingiz, bunga ta'sir qiladigan, davolasa bo'ladigan dori vositasi bor, buni berishda o'rniga platsebo dorini beradigan bo'lsa, ya'ni samarasi yo'q dorini berib, bemorni vaqtincha ishontiradigan bo'lsa, albatta bu bemorni aldash hisoblanadi, asosiy kasalligini davolanmagan hisoblanamiz. Bu esa tibbiyotga yo'l qo'yib bo'lmaydigan holat bo'ladi. Shuningdek, gomeopatik dori vositalari degan guruhimiz bor. Gomeopatiya degani xotiraga asoslangan dori vositalari deyiladi, ya'ni bu dorilarni ichida ta'sir qiluvchi moddasi juda kam miqdorda bo'ladi. Bitta azitromitsinni tarkibida, endi misol uchun azitromitsinni keltirdik, bitta azitromitsinni tarkibida 500 mg yoki 1 g azitromitsin bo'ladigan bo'lsa, ta'sir qiluvchi moddasi bo'ladigan bo'lsa, bu gomeopatik dori vositalarining tarkibida shunaqa ta'sir qiluvchi moddasi 10 darajasida, keyin bir qator nullar bo'ladi, keyin oxirida bitta bir bo'ladi. O'shancha miqdorda bo'ladi. Ya'ni ichida hech narsa yo'q degani bu. Bular ham shu platseboga kiradi. Bular ham isbotlangan davosi bor bo'lgan kasalliklarda gomeopatik dori vositalarini berish ham bemorlarni aldashga kiradi. Telegram kanalimizga ayrim bizda ko'proq qo'llaniladigan gomeopatik dori vositalarini ro'yxatini keltirib qo'yaman. Kimgadir qiziq bo'lsa kirib ko'rsangiz bo'ladi. Shu vositalarni berib, kim sizni aldayapti, kim sizni aldamayapti, taxminiy xulosa qilib olishingiz ham mumkin. Endi hozir aytganimdek, platsebo ayrim joylarda
foydali joylari ham bor, mana narkologiyada hali yaxshi qo'llaniladi, foydali qo'llaniladi. Bundan tashqari ayrim holatlarda bemorga dori bera olmaymiz, operatsiya qila olmaymiz. Mana bu holatlarda ham bemorni holatini yaxshilash uchun ba'zan foydasi tegadi va isbotlangan dori vositalariga ega bo'lmagan kasalliklarda ham ba'zan platsebo dorilarni berishimizga to'g'ri keladi. Bu ham bemorga ma'lum miqdorda yengillik beradi. Lekin hozir aytganimdek, davosi bor kasallikka platsebo dorilarni berish bu albatta juda noto'g'ri. Mavzu bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa, hammasini sharhlarda qoldirsalaring bo'ladi. Yana qanaqa mavzularni bilishni xohlasalaring, ularni ham ma'lum qiling. Vaqt soati bilan sizlarga hammasini javob berib o'tishga harakat qilaman. Omon bo'ling.